Voy, 40% chegirmada va 70% pulni to'lab turib, bo'lib berishga olsangiz bo'ladi. Tovarlarni 3-qavatdan topasiz. Ketdik, обзор qilamiz. Imperiyada tovarlar yaxshi, lekin 3-qavatdagi undan ham zo'rda. O'shanda olishim kerak, lekin qudamga sal qimmatli qilyapti menga deganligi. Bu variant siz uchun faqatgina. Xudo xohlasa, aprel oyida ulgurib qoling, olib qoling, yaxshi bo'ladi. Yaxshi narsa, so'latli narsa, chiroyli narsa. Упаковка sini zo'r qilib, чёткий qilib, qudandalarni anavi ichini yondirib yuboradigan qilib sizga упаковка qilib beramiz. Mazza qilib, Xudo xohlasa, to'yingizni o'tkazib yuborasiz. Bunaqa variant keyin bo'lmaydi. Ha, bo'lib berishga qanchaga deyapsizmi? Bo'lib berish sharoitini siz bilan gaplashib olamiz. Xavotir olmang. Sharoitingizga qarab hal qilamiz. O'zi 40% chegirma kamdan kam bo'ladi. Yetmaganiga 70% ni berib turib, qolganini bo'lib berish undan ham kam bo'ladi. Tovarlarni o'zingizlar bilasizlar, 3-qavatda qanaqa tovarlar borligini. Eksklyuziv, конкретный, mexlari quyu, спинка dan qilingan, 2 yil garantiya beriladigan, yaxshi-yaxshi tovarlar Xudo xohlasa imperiyada bo'ladi, bilasizlar. Bunaqa возможность keyin bo'lmaydi, azizlarim. Shuning uchun olib olishlarni tavsiya qilaman. Uzun-uzun yaxshi tovarlarni qishga olib qo'ysanglar, mazza qilib kiyasizlar Xudo xohlasa. Undan keyin sarpaga qizlarga, qudalarga, bu etajda qizlarga ham, o'rta yoshlarga ham, katta yoshlarga ham narsa ko'p. Katta размер lar ham bor Xudo xohlasa. Tovarlarni hammasini bittada ko'rsatib chiqa olmayman. Sizlarga e'lon qilgan gapim shu. Kelsanglar, aprel oyining oxirigacha bu narsalarimiz davom etadi va sizlarga juda ham chiroyli tarzda Xudo xohlasa servis ko'rsatib, narsalarni tanlab beramiz Xudo xohlasa. Hammasi yangi tovarlar, xabaringlar bor va 40% chegirma и 70% pul to'lab olib ketsangiz bo'ladi. Sog' bo'lasiz, salomat bo'lasiz. Tovarlarni yana bitta обзор qilib yuboramiz. Орех Chanel 90 talik, некрашенный, qora черный brilliant 90 talik, 1 metrlik har xildan bor. 90 talik роспуск капучино hamma ranglari bor. Undan keyin 90 talik nimchada черный brilliant спинка dan qilingan, buni ham hamma ranglari bor. Английский yoqa deysizlarmi? Bundan ham hamma ranglari bor. Undan keyin английский yoqa uzun deysizlarmi? Undan keyin eksklyuziv kiyaman man, французский qo'l kiyaman deganlarga французский qo'llarimizdan bor xudo xohlasa. Xullas, выбор bor, sizda bunga olishga imkoniyat bor. Kelib olmasangiz, keyin afsus qilasiz. Aprel oyi o'tib ketib qolmasin. Shapka deysizmi, sumka deysizmi, hamma narsa mavjud. Qishga nima kerak bo'lsa kelaverasiz. Imperiya Shopping Center sizni kutib qoladi.